Biz nafas olib turgan tabiatning musaffoligiga ko'p hollarda o'zimizga bog'liq. Tevarak atrofdagi mevali va manzarali daraxtlarning sog'lom o'sishi havoning musaffoligini ta'minlaydi. Ammo ayrim hollarda turli kasallik va zararkunandalar ularga zarar yetkazib, rivojlanishdan to'xtatib qo'yadi. To'g'ri aytasiz va ana shunday holatlarning oldini olish maqsadida Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan dolzarb 15 kunlik e'lon qilindi. Muxbirimiz Madina Umarova Toshkent viloyatidan xabar qiladi. Bu safargi dolzarb 15 kunlik qishloq xo'jaligi mahsulotlari va daraxtlarga jiddiy zarar yetkazishi mumkin bo'lgan zarpechak, devpechak, archa, unsumon, qurti, sudraluvchi kakra va qovun pashasiga qarshi kurashni o'z ichiga oladi. Uning doirasida Toshkent viloyati o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi, tuman obodonlashtirish boshqarmasi hamda ekologiya inspeksiyasi hamkorligida Chinoz tumanida nazorat tadbirlari amalga oshirildi. Dolzarb 15 kunlik e'lon qilishdan maqsad Toshkent viloyatida qishloq xo'jalik yer maydonlarida yetishtiriladigan qishloq xo'jalik mahsulotlariga jiddiy zarar yetkazuvchi sudraluvchi kakra, ermonbargli ambroziya, zarpechak, devpechak, poliz mahsulotlarimizga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan qovun pashasiga qarshi ommaviy kurash choralari olib borilmoqda. Bu tadbirlarni hozirgi kunda Toshkent viloyatining Chinoz tumanidan boshladik. Ko'rib turgan maydonda zarpechak aniqlandi va tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi xodimlari bilan birgalikda yo'q qilish choralari ko'ryapmiz. Tadbir doirasida Chinoz tumanidan o'tuvchi M39 Toshkent Termiz magistral yo'lidagi manzarali daraxtlar ko'zdan kechirilib, tegishli tartibda tushuntirish va tozalash ishlari olib borildi. Qishloq xo'jalik bo'limi bormi, ekologiya bormi? Hammasi bir bo'lib ishlash kerak. Bu meni vazifamga kirmaydi, bu seni vazifang. Nazorat tadbiri davomida Chinoz tumanidagi madaniyat mahallasida joylashgan Sharqona sifat mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli archalarda archa unsumon qurti mavjudligi aniqlandi va tegishli dalolatnoma rasmiylashtirildi. Archa unsumon qurti yopishib so'ruvchi hasharotlar turkumiga kiradi. Agar dorilashlarni va o'z vaqtida olib bormasak, archa unsumon qurti yopishib tanasidagi bor suyuqlikni so'rib oladi, oziqlana olmay qoladi. Keyin fotosintez jarayoni buzilib, qurishiga olib keladi archalarda. Shuningdek, tumandagi qarovsiz yotgan hududlar monitoring qilinib, zararkunandalardan tozalandi. Daraxtlarning qurtlagan va qurigan shoxlari kesilib, zararsizlantirish ishlari amalga oshirildi. Maqsad esa